Qo'liq. Zo'rmisiz? Yaxshi. Sog' salomat yuribsizmi? Rahmat. Qabul qiling, endi o'ynaylik. Shartda o'ynayman man. Man shartdan o'ynamayman. Voy, nimaga? Telema teskari. Voy, man telema teskari shartlaringizni qilmayman u. Voy, nimaga? Voy, Nima? bir bema'ni shartlar berasiz siz. Man juda ham ajoyib shartlar beraman. Yo'q, Qo'rqmayman. man sizlarga o'ynamayman. O'ynang, qo'rqmang. Bema'ni shart bermayman. Ajoyib shartlar beraman. Ajoyib bu g'aroyib. Bema'ni uyatsizmi? A-a. Uyatsiz unaqa qiliqlar qilmayman man. Uyatsiz bersam chiqib ketasiz. Bo'pti. Bo'ptimi? Hop. Ishqilib, anavi yovurlaringiz yo'qmi? Oxirida kelib донат qilib bang'illatib yuborayotgan? Man bilan chiroyli gaplash, unaqa yobir pobir qilmasdan. Sizda bo'ladi yobir. Hazillashdimi, opa? Bo'pti, qabul qiling endi. Nima sansuradingiz? Man sizni sansuramadim hali. Man sizni hurmatingiz Man joyiga sansuramadim. Sansuradingiz. Qachon sansuradim? Yobirlaringiz. Voy, yutqazamanmi? Keladi hozir bolalar. Cho'chimang, yutqizmang. Salam. Qarang, labim siznikidan ketdi. Nodiy qani Nodiy? Necha marta botoks qildirgansiz? Qayerga Nodiy? 3 martami? Manda O'zingiz-chi? tug'ma botoks manda. Zaibali. Astag'firullah, nomahram. Oldingizni yoping, opa. Oldingizni yoping. Oldingizni yoping. Oldimda shunday narsam bor. Uyaltirmang odam. Men unaqa bola emasman, men unaqa qarab turmayman. Voy. Manmi ochib qo'yyapmanmi sizga? Qarang. Ha, ochib qo'ydingiz hozir bunday qilib, mana bu yerda shunday ochilib ketdi. Siz bilan o'ynash lekin juda xavfli. Hamma sizni Nima? Zapis ekran qilib. Hech kim zapis qilayotgani yo'q, opog'im. Man sizga hali yomon gapirganim yo'q. Yo'q, boshqa. Hech kim zapis qilmaydi mani gapim. Voy, biroq bo'lib qoldim. Nechinchi yilsiz, opa? Voy, bugun bilasizmi, necha marta sizni ko'rdim TikTokda. Ha, u haypajorlar, dalbaylar hayp qilaveradi shunaqa, men orqamdan qilib gapirib. Tushunmadim. Asalimsizlar, asalimsizlar nimaga hamma asalimsizlar deb yozyapti, tushunmadim. Asalimsizlar emas, aslamsizlar deb yozyapti, opaxon. Asalim. Uyda o'tiribsan. Asalimsizlar. Aslamsizlar, aslamsizlar emas. Asalimsizlar emas, opaxon. Ha. Voy. Voy, man. O'zbekchada uncha o'qimaganman shuning uchun. At least. Yo'q, o'zbekchada uncha o'qimaganman shuning At uchun. least. Faqat turkchada o'qiganman. Oh, voy, çok güzel. I love you. Ya, турецкий язык. Konuşamıyorsun ki, niye konuşuyorsun? Man bilmayman, просто bilgan so'zlarimni aytdim. Turkcha gapirmang. Qayerdan so'z, opa? Yunusobodda. Domimda. Man bilan gaplashasiz, mandan yovringiz bo'lishini xohlardingiz? Nimaga? Junimisiz? O'ynamayapsan-ku? Nechinchi yilsiz, opa? Yutqizaman shekilli-da. 2000 dedimi? Ha, 2000. Men 2004man. Men o'zimdan kattalarga sevgi izhor qilishni yaxshi ko'raman. Men o'zimdan kichkina детский понятkalar bilan gaplashgim kelmaydi. Ammo bilasizmi, ponyatkam siznikidan juda ham kuchli. Balki bo'lishi mumkin. Mumkin. O'zingiz qayerlisiz? Jizzaxda qanaqadir joyda. Voy, man ham uyda, man uyda. Man tashlayapti-ku, o'zi uydasiz. Nimadirlar tashlayapti sizga. Tashlanglar, tashlanglar, iltimos. Uyda. Adasi qani? Iye, adasi debdi anavi. Mehmonga keluvdim Budapestnikiga. Eringiz bormi? Yigitingiz bormi? Qarang, manga mos ekansiz. Uy tashlang, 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 yutib qo'ying. Bizani uyga Bo'ldi, bo'ldi, ketdi, bo'ldi, всё, opam. Iltimos, Kimdir keldi opam. Bam, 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 донат bo'ladi, hozir yutqizaman, всё. Yutaylik. Ha, yutdingiz, cho'chimang. Qanaqadir bola keldi sizga. Yutganim Донат qilib. yo'q. Hozir yutasiz. Men sizga aytyapman-ku, hozir keldi qanaqadir bola keldi. Hozir sizga nimadir tashlaydi, bo'ldi, yutasiz. Hozir 10 sekund qolganda nima bam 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 qiladi, bo'ldi, yutib ketasiz. Voy! Yutqizdim. Ha, hali 5 sekund bor. Ha, qo'rqaman sizdan qarab. 2 sekundda yutib ketdi bittasi. Aytdim-ku. Men nima bu qizlar, qizlar. Nima bo'lmaydi sizga baxtli? Yutdim. Rahmat, rahmat. Hammaga rahmat. Jalab, o jalab. Endi sizga shart beraman. Jiyanim. Menga bema'ni shart bermang, uyatsiz shart bermang. Tuxumni olib keling. Tuxum olib keling. Tuxum olib keling. Ya bu bolaga nima shart beramiz, yozinglar. Kim xohlaganini yozsin. Jalab, nima qizlar shunaqa? Ne nimadir qayerdan kelib qoladi bularga очко lar o'zidan o'zi. Sizlar rahmat. Sizni uzatdinglarmi? Yo'q. Yo'q, bir keldi, по-любому. Qolgandilar. Tezroq beringlar, bu bolaga aytaylik, ko'tman deb baqirsin. Ko'tman deb baqiring. 3 marta. A? Ha, bo'pti, unaqa tuxum olib keling, tuxum boshingizga bunday chaqing bo'ldi. Tuxum yo'q uyda. 50 dan. Ha. Suv to'king boshingizdan unda. Ha, xo'p, suv to'king unda boshingizdan. Yo'q. Suv hozir ichdingiz, to'king o'shani. Ay, mana ichishimga bu opa, To'king, boshqa to'king, suv yo'q. Mayli, Mana, to'king shuni. Opa, mana shu suvim qolgan. Hozir shu sovuqda meni tashqariga chiqarasizmi keyin men o'zim ichishim uchun suv? Mayli, to'king. Yo'q. Boshqa shart bering. Nimaga boshqa shart berishim kerak? Nima shart beramiz unda men geyman desin. Erga tegdingmi? Man ko'tman deyin, man geyman deyin ekan 3 marta. Kim yozgan bo'lsa ham. Love, love senda ayting, rostdan ham qo'shib qo'ying ana. Aytaman. Bo'lmasam 30 marta o'tirib turing unda, bo'pti. O'tgan safar 100 marta o'tirib turdim. Boshqa shart bering, iltimos, o'tirib turishdan. Nimaga men boshqa shart berishim kerak? Oyog'im ishlamay qoladi hozir. Hozir sinadi oyog'im, voy. Menga farqi yo'q. Menga farqi yo'q, o'tirib turing. 30 Yo'q. marta turing o'rningizda. Yo'q. Tur o'rningdan, nima? Turasan, qilasan. Bu yozda borasan? Shart bajarmay, bas qilma. Iba. Qilasan. Yozda borasanmi? Nima qilarman sen o'ynading? Ko'tmisan? Qilasan. Bo'ladigan yoshdan o'tdik-ku. Siznimi? Sizni qilaman. Onangni qilasan, u harommi? Voy, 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 onadan ketmang, opa. Astag'firullah, nomahram qiz opa, undan ko'ra o'ranib, yaxshi qiz bo'lsangiz bo'lmaydimi, opaxon? Seni qiziqtirmasin. Shart bajarmayman baribir, opa, nima desangiz ham. Isqirt bo'laman, isqirt, g'irt, grez bo'laman, shart bajarmayman. Nas bo'laman. Voy. O harommi, haromdan tushgan jalab. Qo'toq o'ynadingmi unda, yiba? Opa, qo'ying, hozir man tilimni qichitmay, man so'ksam keyin Sani qo'lingdan nima keladi? Nima keladi qo'lingdan? Nima keladi? San ayt qayerdaligingni, man boraman sani yoningga. Siz ham kelishingiz qoladi, opa. Ha, san oldinga hamma borib kelganmi, ha, o'zi? Nima qilyapti? Bular bilanmi yoki oyim bilanmi? Nima shart baribir? Nima siz- Haromisan. Bola, ko't bola-yu bu. Voy, blin. Sochimni olib ketasizmi siz ham kelib? Yo'q, sochingni olib ketmayman. Bolali bo'lib ketsin. Nima qilasiz? Nima qilmaymanmi? Nima qilasiz? San sochingni olib nimanga nima kerak? Man yomon narsa qilib kelaman sani bir. Bu nima ekan? Boyku. Bolasi Boyku, bu bola yaxshi lekin. o'zingga o'z keling asalim. Kim? Gapirsangiz-chi, opa. Ey, qilasan shart qil, ey. Opa, tilimni qichitmang, iltimos. Men sizga to'g'ri tushuntiryapman. Opa. Boshlan нахуй, iba, nima Ha? keladi qo'lingdan? Ha? Nima gapirasan? Nima gapiralasan? Tilimni qichitmang deysan. Opaxon, iltimos, so'kinmang, baqirmang. Bo'pti, qiling. Tur yoningizdan. Men sizga chiroyli qilib tushuntiryapman, opa. Bo'pti, qaysi shartda aytsam qilasiz? Sizga qanaqa shartlar yoqadi? Ayting shuni menga. Bilmasam, masalan, например, stanat qilib berishim mumkin. Ston nimaligini bilasizmi? Ha, to'xtab turing. To'xtab turing, voy blin. Sansirab sansirab so'zlashga necha pul bo'lyapti? Onangni ami bo'lyapti. Iba, nima bo'lyapti? Pidorasuka. Ha, haromi iflos, qilasan shartni. Jala. Opa, boring, iltimos, so'kinmang, onadan so'kmang, iltimos sizdan, opaxon. Yiban oning, voy blin, oning tuqqan sani, oning hammasan oningdan kelib yotibdi, indamayapsan ya, yiban. Yo'q, sizga nima deyishim mumkin, opa? Qarang, kuniga bir 5 ta qo'toq so'rsangiz o'zi, opajon. Men sizga nima degan? Gapirgandan foyda yo'q. Labingizdan ko'rinib turibdi. Kuniga kamida 5 ta qo'toq og'izga kiradi, opa. Gapirmang menga, iltimos, onamdan so'kmang. O Hop. haromi. San mani shunaqa qilib qayta ko'rgansan, san sifating Gapirmayman deyman. Gapirtiradi o'zi. Zo'rlaydi jalab gapirishimga. Yana meni qiz bola bilan teng bo'lib yurishim qoladi. Bo'pti, yobir kelib og'zimga berib ketdi-ku yobir. Jalab пошёл нахуй, man qizlar bilan battle o'ynayman jalab. Bular опасный ekan suvga. Yobir shunday kelar ekan, ikkita shunday ayiqchalar tashlab yuborar ekan, всё нахуй, bam, portlab ketdi hamma joy. Chiroyli qilib tushuntirdim. Man shart qilmayman dedim. Tushunmaydi jalab. Jalab, mana qasoskor degan brat qayerlarga kirib ketyapti? Bu yoqqa keling, qasoskor.